Assalomu alaykum, qadrli go'zallar, yaxshimisizlar, sog'omonmisizlar, kayfiyatlaring yaxshimi? Mana shu savolga javob bermoqchi edim. Peptidlar ishlatsak, yuzimiz o'rganib qolmaydimi? Ximikati kammi? Aynan shu Medipilni, Botox nabori to'g'risida so'raganlar. To'g'risi, hamma kremda ximikat bo'ladi. Buni sababi bor. Agar faqatgina misol uchun tabiiy o'simliklar ham bo'ladi, lekin o'shalar aynib qolmasligi uchun bitta kremni qancha ishlatasiz? 3 oy ishlatasiz, 6 oy ishlatasiz. Bir xilgilar katta hajmli bo'lsa, даже 1 yil ham ishlatsa bo'ladi. 1 yil ichida o'sha krem aynib qolmasligi uchun ichiga albatta ximikat qo'shadi. Bu degani o ximikat yomon degani emas. Faqatgina o'sha moddalar bir-biriga yaxshi aralashish uchun va aynib qolmasligi uchun tabiiy mahsulotlari shuning uchun qo'shiladi. Va keyingi savol, yuz o'rganib qolmaydimi? Biror bir narsaga, umuman peptidgami, boshqa bir biror bir kremgami o'rganib qolmaydi yuzingiz. Yuzingizga umuman farqi yo'q. Siz nima surishingiz faqatgina yuzga tushadigan bo'lsa, hech qanaqa reaksiya bermaydi va yaxshi tarafga o'zgarganini sezasiz. Shunda bo'ladi xolos. Keyin ishlatdik, mana misol uchun o'sha bitta naborni ishlatdik, o'sha Botox naborini ishlatdik, Medipilni. Va u tugadi, undan keyin effekti qoladimi? Agar siz yuzingizni parvarish etishda davom etmasangiz, boshqa biror narsalar bilan, foydali narsalar bilan albatta effekti bo'lmaydi. Yuz parvarishi degani xuddi odam ovqatlanishdagi gapda, har kuni ovqatlanasiz 3 mahal. Siz ham bir hafta ovqatlanib, yana bir hafta ovqatlanmasdan organizmingizga qarab ko'ringchi qanaqa bo'larkin, nima qilarkin organizm. Bir haftalik ovqat bilan yana keyingi bir hafta yasha oladimi? Albatta yo'q. Shuning uchun yuz parvarishi unaqa bir kun bo'lib 3 kun bo'lmaydigan bo'lsa, doimiy bo'lishi kerak. Doimiy xuddi ovqatlanishdagi ratsioningizga kirgizishingiz kerak. Keyingi savol, agar shu naborda ishlatdik, undan keyin boshqa naborda ishlatsak, yuzimizga qanaqadir kuch yetmaydimi yo ta'sir qilmay qo'yadimi boshqa narsalar? Bu unaqa ham bo'lmaydi. Agar siz doim sifatli narsa ishlatsangiz, tarkibi yaxshi bo'lsa, hech qachon unaqa bo'lmaydi. Faqatgina tushunib yetish kerakki, yaxshi narsa ishlatganingizdan keyin o'rtacharoq yoki sifatsiz narsa o'zingiz ishlatgingiz kelmay qoladi, ko'nglingiz bo'lmaydi ishlatgani. Faqatgina yaxshi narsalar ishlatgingiz keladi, boshqa narsalardan o'zingizni tejab, aynan yuzingizga yaxshi uxot qilgingiz keladi. Bu o'zimdan ham qiyos. Misol uchun oddiy misol qilib oladigan bo'lsak, qo'lingizni oling. Agar qo'lingiz quruq bo'lsa va qo'lingizda qanaqadir yorug'lar bo'lsa, siz krem surib yurasiz qo'lingizga, to'g'rimi? Agar qo'lingiz quruq bo'lsa va o'sha yorug'lar yozda ham bo'ladigan bo'lsa, qishin yozni ishlatasiz. Siz krem ishlatmay qo'yinchi qo'lingizga o'shnaqa qo'llar nazarda tutyapman-da. Qanaqa holatga keladi qo'lingiz? Xuddi o'shnaqa yuz ham. Yuzingizga yaxshi parvarish bersangiz, sifatli narsalar ishlatsangiz, albatta ko'rasiz effektini, lekin yana unutmaslik kerak SPF kremni surishni. Bu birinchi o'rinda turadi. Hozirgi ob-havoda, hozirgi havoda umuman yozimiz boshlanib ketdi. Hamma qilgan uxotlaringiz SPF krem surmasangiz, hammasi havoga uchadi. Shuning uchun SPF kremni unutmaymiz.